O'rtoqlar, mana biza Kialarni qo'ydik aksiya bilan. Mana Kialarni ham kelib olib ketishyapti. Не только Cobalt, Damas ham. Bizada mana bunaqa иномарка mashina aksiya bilan olib ketishyapti. Hamma kelib, eng arzoni bizada. Mana klientlarimiz kelib, bir og'iz avtosalonimiz to'g'risida. Assalomu alaykum. Biza Namangan shahridan keldik. Ismim Shahzodaxon. Sergeli Avtoga keldik. Mana salondan yangi avtomobil Kia'ni sotib oldik. Juda xursandmiz. Kayfiyatlarimiz yaxshi. Narxlari ham kelishilgan, chiroyli. Xursandmiz. Скидка da aksiyalari juda ham yaxshi, ma'qul keldi bizga. Hammanglar tashrif buyurishinglarni so'raymiz. Vodiy bo'ylab bemalol kelib, salonni ko'rsanglar bo'ladi. Hamma turidan bor mashinalarni. Marhamat, tashrif buyuringlar, biz xursandmiz. Tabriklaymiz. Rahmat. Yaxshi bo'ling. Rahmat. Kelinglar, mana bunaqa xursand mashinani olib ketasizlar. Kelaverasizlar. Tabriklayman. Rahmat. Yaxshi bo'ling. Rahmat. Xo'p, Xo'p.